Andijonga favorit Agdel zotini olib kelgan inson siz bo'lasiz ekan aka. Bozorda eshitishimiz bo'yicha. Ikki xil toifali insonlar ishlamasa ham bo'laveradi dedi. Bir toifasi ota-onasini qarg'ishini olgan, bir toifasi ota-onasini duosini olgan edi. Bu jo'jalarni olib borib qanday baqadashi sirlarini ham aytib o'tasizmi? Keyin aka buni xo'roz makkisini jo'jaligida qanday ajratsa bo'ladi aka? O'ta isib ketsa, chiyqirab baqiradi. Shu o'rdalar qasdan pul topdi, o'rdalar qasdan bo'ldi, vaqtdek. Keyin bu jo'jalarni olib keldingiz, boshida nechta olib kelib, nechtadan boshlagansiz buncha 700 tadan oshiq bo'lib ketdi akajon. Ashunga e'tibor bersa bo'ldi, favoriti katta bo'lmaydigan, bir kilodan o'tmadi meniki degan odam o'zi negativ yozadigan odamning o'zi negativ bo'ladi-da. Videoni ko'rishda davom etinglar. Hozir o'rdak fermaga ketyapmiz. Bugun biz Andijon viloyati Jalaquduq tumani Oyim qishlog'iga Abdumo'minjon Iqbolov fermer xo'jaligi rahbari Ibrohimjon akamning oldiga keldik. Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz? Tuzimisiz, charchamayapsiz? Aka, o'rdaklaringizni ko'rdik. U zotdor o'rdaklarni qayerdan, qanday olib keldingiz? Qanday bu Andijonga kiritdingiz? Buni endi tarixi uzun. Birinchi 15 ta 20 ta u yerdan bu yerdan ko'rib, keyin Namanganda bir akamizdan oldik. Undan olib o'zimiz ko'paytirib, chachishtirdik keyin uni. U o'rdakka bu o'rdakda, bu o'rdakka bu o'rdakda chachishtirganimizda o'zimizga zoti kattaroq bo'lib to'g'ri keldi. Zoti ham o'zi ham katta o'rdaklar ekan. Katta bo'ldi. Shundan keyin 1 yil 2 yil o'zimiz jo'jasini olib, go'shini so'yib yedik, keyin ko'paytirishga o'tdik. Ko'paytirib hozir xudo xolasa mana xalqqa ham sotyapmiz endi. Shu bozordagi chiqib ko'rib qoldik. Biz hali bozorlarda video obzorlar qilamizdik. Shu joyda ko'rib qoldik, boshqa bozorlarda ko'rmadik. Siz sotayotganingizni ko'rib qoldik, shu zotdor o'rdaklarni. O'tgan yil ham sizdan olib men baqqanman agar bilgan bo'lsangiz. Shunga qiziqib qolib, sizni fermangizga biz keldik. Shunga bir chiroyli qilib intervyu berasiz endi akajon. Vallo. Bu jo'jalarni olib borib qanday baqadashi sirlarini ham aytib o'tasizmi? Endi jo'jalarni xudo xolasa birinchi chiqqan kuni biz oddiy suv emas, choy beramiz. Choyga jinni shakar qo'shib qo'yamiz birinchisiga. Shirali choy. Shirali choy qilib beramiz. Joyi yaqinda aplika solib, quruq qilib, o'zimiz asha broiler don startdan beriladi. 3 kun anaqa qilib choy berib turamiz. Faqat birinchi martasiga shakar beradi, keyin shakar bermaymiz. Oddiy choy qilib beramiz. Undan keyin bir haftalik bugunga davr qaynab sovigan suv berib turamiz. Yaqinda issiq bo'ladi. Endi agar xona harorati 20 dan tushib ketsa, nagrevator yoki pechka yo lampochka qilib qo'yiladi. Agar 20 dan baland bo'lsa, 25-20 volt. Mana Mashxovoda jo'jani maydasi ham soqotmaydi. 25-20 volt kirasa soqotmaydi. 20 dan o'sha pastga tushdi, o'sha soqoti bir-birini to'palanib boshlaydi. Keyin bu jo'jalarni olib keldingiz, boshida nechta olib kelib, nechtadan boshlagansiz buncha 700 tadan oshiq bo'lib ketdi akajon? Boshida bu 400 ta bo'lgan. Agdel deganimiz, Agdel o'zini ati Cross Agibel T34 degan o'rdak. Bu o'rdak Belorussiya, Kazan, Rossiya tomonlarda baqiladi. Semiz bo'lgani uchun u yoqlarda ularni iqlimiga to'g'ri keladi. Bizning iqlimga kuzda to'g'ri kelyapti, yozda ozib ketib qolyapti. Yozda ozib tirik vazni 3 kilo, 3,5 kilo bo'lsa, kuzda 4 kilo 700 gacha bo'lyapti asha. Kuzda 4 kilo 700 gacha. Cross Agibel deganimiz. Favoritimiz 3 kilo, 3,5 kilogacha bo'ldi tirigi. Go'shi 2 kiloning tepasida 3 kilogacha bo'ladi. 3 kilo. Shunda qancha kun salqin bo'lib, o'sha sovuq tushgan sari o'rdak semiraveradi. Kun sovigan sari u g'aqqilla o'rdak semiraveradi. Semiraveradi. Endi oddiy g'aqqilla o'rdakdan buni yaxshi tomoni oddiy g'aqqilla o'rdak bilan pashti bir xil edi. Yeyishi. Bu kamroq harakat bo'lgan hisobiga yaxshi semiradi, yaxshi tug'adi. Bunda olib qaraganda haligi o'rdakni broiler ekanda bu. Tovuqni broiler, o'rdakni broiler. Endi Agdel bilan favorit deyapmiz. Agdel bilan favorit ikkovining farqi. Favorit Agdeldan где-то 1 kilo, yarim kilo go'shi kamroq, keyin favoritni go'shi yog'liroq. Yog', ovqatga go'sht solsangiz yog'ib ketadi. U Agdelda yoqmaydi. Agdel yoqmaydi. Hammasi go'sht bo'ladi, taliq go'sht bo'ladi. Go'shti ham o'ta nima deydi, odamga yoqadigan shirin mazali go'sht bo'ladi. Ham tuxum yo'nalishiga, ham go'sht yo'nalishiga yaxshi ekan, Agdel zoti. Endi haligi broilerda baqayotgan odamlar tovuqnikini bo'lsa, bilsa, bir tuxum kirib olsa, 2 talik ham sariq tug'voradi deydi. Boshqa zo'r tug'ar ekan deydi. Chiqadi. Uni ham o'zini tuxum berish uchun quvvat kerak. Bunga quvvat kerak, bunda quvvat kattaligini hisobiga oddiy tuxumni bemalol o'ynab kelib tug'voradi. Xudo xolasa mana shu yerda hozir bir 700 ta o'rdak bo'lsa, где-то 150 ta xo'rozi, 550 ta makoni bor.
Hozir 70-80% tuxum olayotgan bo'lsam, xudo xolasa fevralda boshlaganda, fevral, mart, aprel o'zi to'xtagan yo'q. Hozir joy qilyapmiz 10 mingta o'rdakka. Xudo xolasa nasib qilsa bir 10 mingta o'rdak qilib, mana o'zimizni katta o'rdakdan endi sredniy 2,5 kilo deb olganimizdan 10 mingta o'rdakimiz 25 tonna go'sht oladi. Hozirgi holatda nechta o'rdagingiz bor aka? Hozir 700-750 ta o'rdagim bor. Endi matchniy bo'lib qolgan, shular tuxumga ota-onasi qolgan. Endi shundan ko'paytirib, shu ham haftasiga уже 2000 ta jo'ja chiqarib beryapti-da. Demak, bu yilgi maqsadingiz 10 mingtaga yetkazish. 10 mingta o'rdak o'zim boqaman, lekin xalqqa o'zi 50 mingta jo'ja sotiladi deydi. Aka, juda ko'p muvaffaqiyatli insonlar bilan gaplashganmiz. Ota-onamning duosi bilan, ota-onamga bo'lgan muomalam yaxshi bo'lgani uchun shu darajaga erishdim deb aksar qismi aytgan. Siz muvaffaqiyatga erishishingizga kim sababchi? Nima sababdan bu darajaga yetib keldingiz? Shu haqida qisqacha aka iloji. Bizni boshimizda dadamiz bor. Biz bu yerlarda qilayotgan ishimiz hammasi dadamizning duosi bilan bo'ladi. Abdumo'min hoji degan dadam bor. Allohga shukr, umrlari uzoq bo'lsin. Boshimizda soyabonimiz, duogo'yimiz, doim duosini olib ishga ketamiz, duosini olib ko'chaga ketamiz. Endi hamma ota-onasining duosini olib rozi qilib ishlab yursa, aytadi-ku haligi, ikki xil toifali insonlar ishlamasa ham bo'laveradi dedi. Bir toifasi ota-onasini qarg'ishini olgan, bir toifasi ota-onasining duosini olgan dedi. Hali pichoqni bunaqasiga qilsak ham kesyapti, bunaqasiga qilsak ham kesyapti. Allohga shukr, danamizni norozi qilmadik. Haj umralarga jo'natdik. O'zimning bir dona ukam bor. Jigarim, ukam olib borib keldi. Birargilar oddiy o'rdakni jo'jasini olib chiqib favorit deyapti. O'shalarga haligi raznisasini, farqini aytib bersangiz biz uchun. Endi favorit o'rdak odamlarda ko'pchilikda bor. Favorit o'rdak o'tganlar, undan yillik tarqatganimiz uchun favorit o'rdak bor. Kimdir o'zini tuxumini o'zi qo'yib ochirgan bo'lishi mumkin. Unikini favorit emas deya olmayman. Favorit hali ko'k o'rdak bo'lsa-ki, favorit bo'lib qolmaydi lekin. To'g'ri. Favoritligini bilish uchun jo'jaligida oyog'i qora bo'ladi. Tumshug'i qora bo'ladi. Agar tumshug'i, oyog'i ola bo'lsa ham bo'ladi favoritda. Asosiy metkasi hali jo'jaligida o'zi gavdasi katta bo'ladi-da. Qachaq bo'lmaydi, mayda bo'lmaydi. Oddiy aqlli o'rdakni yoniga qo'yib qo'ysangiz, bundan bir xil bo'lmaydi. Bu jo'jalarni sizni bozorda ko'rib qolib, Qo'rg'ontepa bozoriga olib chiqyapsiz, Jalaquduq tumanidagi Yorqishloq bozoriga olib chiqyapsiz. Bu ikkita bozorda siz sotyapsiz. Boshqa bozorlarga olib chiqmaysizmi aka siz buni? Endi to'g'risini aytsam, uyimdan ham odamlar rosa kelyapti. 100 ta bering, 200 ta bering. O'g'il bolaga ham Qashqadaryoga ham berib yubordim. Voh aka. Surxondaryoga ham ketdi. Samarqanddan bir akamiz olib ketdi. Marg'ilon, Quva hamma yoqdan kelishib 100 ta bering, 200 ta bering. Endi atay baqqanga shu semizini baqqaylik desa, bo'pti, kerakli akalar beraylik deyapmiz. Qilib beryapmiz, olib ketishyapti. Endi o'rdakni boqishga uka maza qildi dedi, bir telefon qilib rozi bo'ling, zo'r go'sht yedik desa, biz ham xursand bo'lamiz-da. Lekin men ham aka to'g'risi o'tgan yili sizdan favorit zotli o'rdakni ko'rgandim. Endi hozir yangilik kiritibsiz, Akdel zotli o'rdagini olib kelibsiz. Endi xudo xolasa bir yil Akdelni ham xalqimizga tarqatasiz-da, bozorga olib chiqib. Tarqatamiz. Lekin farqi Akdel zoti katta ekan ama. Doğrusu biz ham sizdan jo'jalardan olib ketib, biz ham qiziqamiz, sizdan olib ketib. Olinglar, xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin hammamizga. Kimga qanaqa jo'ja kerak bo'lsa, aloqaga chiqsa, masalan bizda 1 kunligi bor, 1 haftaligi bor, 10 kun, 15 kunlik qilib berishimiz mumkin. Haligi men baqqani sharoitim qiyinroq, istolmayman desa. Ashunga qarab turib qilib beramiz. Endi haligi 1 kunligi bilan 10 kunligini yegan dona jinday xizmatiga jinday qo'shilib qolishi mumkin. U jo'jalarning katta bo'lishiga hisobiga o'zi chiroyli qilib qarab berasiz. Qarab beramiz. Qarab beradigan joylarimiz bor, xudo xolasa. Bularga pastani yemlarni qanday beradi, suvni qanday beradi, shunisini ham o'rgatib o'tasiz akajon? Suv mana kechadan beri choy berdik. Bugun hozir mana do'q suv, qaynagan, sovigan suv olib kelyapmiz. Suv oldidan uzilmaydi. Nagrevatilni o'rtacha harorat qilib qo'yganmiz. Oshsa isib tellab ketadigan emas, 26-28 gradus atrofida. Suvni oyog'ini tayyor to'kmaydigan qilib qo'yganmiz. Nedirki, hali tay ho'lib ketmaydi, chiqib o'zi bilan 1 kilo ham chiqib bemalol suvni ichib o'zlari tushaveradi. Oyog'ini tay quruq turaveradi. Bemalol harakat bo'laveradi. Lekin bular mo'tadil narsa bo'ladi, o'ta. O'rganuvchan narsa bo'ladi. Haligi mana
tutilib don berib qog'ozga solib qog'ozdan o'rgatgandan o'rgatmaysiz. Buni bemalol yerga sefarib ham u yoqqa qo'yib qo'ysangiz ham o'zi borib kelib yeb, o'zi katta bo'laveradi. Bular necha kunlikgacha qaynatilgan suv berish kerak? 3 kun. 3 kuni. Bo'ldi. 3 kundan keyin o'zi oddiy suv beraveradi. Hozir misol sizdan jo'jani olsa, uyga olib ketib baqsa, bu tashqarida baqsa bo'laveradimi hozir? Tashqarida boqsa bo'ladi. Faqat o'sha kechki paytda buni o'rab qo'yish kerak. Ha. Himo qilib, benda nimaga 24 soat oldida don suv turgani uchun o'zim o'ta tez rivojlanib zo'r bo'lib ketadi. Endi olib ketgan odam ham, yo men ham 24 soat boqaman, ana lampochka quruq 2 ga 2 mi, 1 ga 1 mi joyda eplab, setkami, lampami nimadir katayda qilib o'rab qo'y, lampochka tushirib qo'ysa, lampochkaning ham issig'i, ham yorug'i. Issig'ida isinadi. O'rdak asosan mana yelkasini quritadi. Yelkasini quritadi, mana kelyapti, ho'lib qolgan, suv ichayapti, ho'lib qolgan, bir-biriga ho'lib qolgan. Kelar yelkasini qurityapti, yana aylanib ketyapti yana. Qurigandan Ha, keyin. o'rdak mashet issiq, xona harorati zo'r. O'rdak to'planib bo'lmaydi, aylanib yuribdi. Buni sizdan 1 kilo jo'jasini olsa, uni kasalliklari, keyin buni jo'jalarni necha kunda suvga tushirish ashlarni to'g'risidan Ha, jo'jasini oladigan bo'lsa, kasallikka xudo xolasa immuniteti baquvvat, kasallikka ancha-muncha chalinmaydi. Endi ko'proq oladigan bo'lsa, joyini dezinfeksiya qilib, oyog'ini tagini quruq saqlab boqadi. 15 kun degani suvga tushirsa, yaxshi bo'ladi. Endi hali suvga tushirganda ham muzli buloq suvga oqar, tez suvga emas, ilojisi kichkinaroq ariqqa, sekin oqadigan suvga qo'yib, o'rgatib, bir kunda 1 soat, ikkitasi kunda 2 soat qilib chiqarib o'rgatib oladi. Suvga bemalol tushib olgandan keyin o'zi suvga har kun tushib chiqaveradi. Oddiy g'aqillab o'rdakdan buni ustun tomoni ko'p g'aqillamaydi. Quloq miyizni g'aqillar ekan, baqa-chaqa qilaverar ekan deydi-ku, unaqa qilmaydi u. Semirgandan keyin g'aqillamay yuraveradi. Ha, o'sha o'rdak bo'lib olgandan keyin o'ta beg'am. Haligi broiler tovug'ini singari. Ha, tepsa tevramas deydi. Harakat qilib haydaysiz, keyin yuradi yoki bo'lmasam oldingizga kelib oladi, miyizni qisib, boshingizni og'ritib yubormaydi. G'aqillamaydi. Donni yeydi, yotadi, semiraveradi. Agar tuxum berayotgan bo'lsa, tuxum tug'averadi. Mana o'rdak mana shu yerda 700 da turibdi, hozir g'aq degan tovush yo'qda. Ha, keyin sizga aytib o'tdi, Andijonga favorit Agdel zotini olib kelgan inson siz bo'lasiz ekan aka. Bozorda eshitishimiz bo'yicha siz bo'lasiz ekan. U zotlarni siz qayerdan eshitib, qanday qilgansiz? Bu favoritni 2019-yilmiga men anaqada ko'rganman, Kazanda ko'rganman. Ha, Tatar Kazanda, Rossiyada. Ko'rganimda shundan olib ketaman deb Toshkentlik bir shopir akamiz bir balo qilib 10 dan 15 ta tuxumini olib kelgan ekan. 10 dona tuxumdan ochilib jo'jasini. Ha, shuni olib kelib, esalom-ochilar bir 50 ta qilgan. 50 ta qilgandan keyin biz uni rosa Namanganda bir Toshqin aka degan akamiz bor. U bilan ikkovimiz talashganmiz. Jo'jalarini. O'rdakda 50 ta o'rdak sotib olayotgan. Sotmagan, qisqasi talashib olganmizda, endi u Toshqinboy aka bor, Asha aka bilan u oldi, men senga jo'jasini beraman dedi. Keyin u jo'jasidan men yaxshi 50 ta o'rdak o'zi 20 ta yo 30 ta makoni qolgani xo'rozi bor. Shundan oldik. Shundan favorit ko'paytirdik. Agdeldan xuddi shu odam yana Toshkentdan olib keldi. 40 dona olib kelgan. 40 dona olib kelib, ashuni jo'jasidan u Toshqin aka 200 ta, men 400 ta oldim. 400 ta. Ashim bilan ko'paytirib oldik. Keyin yana obunachilarimizdan bitta savol tushgandi. Yana shu savol sizga bermoqchiman. Bu jo'jalarni olib, baqibdi. Kimnisidir o'rdak kattayib ketdi, kimnisidir chaqilib qolibdi. Ash holat nimaga uni qo'yib qo'ygan? Chaqilib qolish. Endi haligi stariq deydi-ku bolalarda ham. Yoshligida ertalosdan chiqib ketgan bo'ladi. Buni ham xuddi shunaqa nima qiladi? Donni sanab beradi. Boquvda. Ha, 1 dona, 2 dona qilib. Ashiniki satkidan kichkina bo'lib qoladi. Ha, kimdir ol xalqim deganda qilib ko'pgina qilib berib, to'ydirib yediradigan bo'lsa, yoshligida 40 kun ichida to'ydirib yedirsan, o'rdak ham o'sib, ham suyagi buzilib zo'r bo'lib qoladi. Undan keyin 40 kundan keyin o'zi o'rdak o'zini topib yeyveradi. Qamab qo'ymasa bo'ldi. Hali donni kam bergan hisobiga chaqilib qoladi. Ha, u ming g'ozni ham jo'jasini bilsangiz, agar don bermasdan qisib qo'ysangiz o'rdakchalik ham bo'lmaydi. Broiler donda boqasiz. 15 kun, undan keyin broiler donda makka shaq, broiler bug'doy yormasi aralashtirib berasiz. Bir oylik bo'lib olgandan keyin to'g'risini aytsam, men talaga haydab boraman. Ha, talaga haydaysiz. Kelgandan keyin bug'doyni yorilgani, makkani yorilgani beraman. Keyin baliqda atxoti bor. Ha, baliqda atxotini olib kelaman, pishiraman. Masalan, где-то bir jom bir paqir bo'lsa, 10 kilo bo'lsa, shu 10 kilosini 20 kilo bug'doy, makka, kepak uchoviga aralashtiraman. Xohlaganingcha yeda hisob qilaman. Ha, o'zi to'yguncha yeydi. Mo Agdel o'rdagimizni
где-то 58 kunlik bo'lganini so'ydim. Ha, 2 kilo 200, 2 kilo 300 atrofida go'sht qildi. 2 kilodan Ha, oshiq. favoritniki 1 kilo 700, 1 kilo 800 go'sht qildi. 58 kilo jo'jasi. 58 kilo jo'jasi. 58 kunligida so'yganingiz sababi ichida mayda pati bo'lmaydi. Ha, hali oddiy o'rdaklar singari Mayda pat chiqmaydi 58 kilo jo'jani so'yib olasiz. Keyin 58 kilo so'ymasangiz 60 kun, 70 kun, 80 kunda ham so'ya olmaysiz. Faqat 90 kunda so'ya olasiz keyin. 90 kunda yana bir oy davomida уже ikkinchi qatlamdagi patam chiqib bo'ladi. 90 kunda keyin rosmona o'rdak yetiladi, 3 oyda yetilib bo'ladi. 3 oy. Aslida favoritniki 2,5 kilodan 3 kilo o'rtasida bo'ladi. Akteldagi 3,5 kilo bilan 4 kilo o'rtasida bo'ladi. Agar 6 oylik qilaman desangiz, 6 oyda favorit tuxumi kiradi. Bu akdelimizniki lekin 8 oyda kiradi tuxumga. Yetilishi, tuxum berishi rosa sekin ekan, lekin xudo xolasa tuxumga kirdi, tuxumni boshladi 8 oylik bo'lgandan keyin. Endi tuxum tug'ayotgan jarayonida biz 7 xil yem aralashma qilamiz. Masalan, bug'doydan 20 kilo, makkadan 10 kilo, kepakdan 37 kilo, 38 kilo, suvayda uni, baliqda uni bor uni ichida. Keyin kalsiy beriladi. Keyin shirot, tosh beriladi jinday. Tuxumini rivojlantirib Tuxum rivojlantirish, suvagini, tuxumni po'chani qatirgani. Ana shu 7 xil yem, 100 kilo yemni ichida 7 xil narsa bo'ladi. Hammasidan kilogramm qilib. Shu 100 kilo yemimizni 50 kilo baliqda atxoti, bo'lmasam hali arzon narsa qilish uchun qaraqda tuxum qilamiz. 50 kilo atxot qilamiz, pishirib shunga aralashtiramiz. Ha, pishirilgan holatda aralashtiramiz. Masalan, 700 ta o'rdagim kuniga 50 kilo baliq atxot, 100 kilo kepak, 150 kilo yemaydi. 700 tasi 200 grammdan yemaydi, bunday qaytganda. 200 grammdan yemaydi. Xudoga shukr, tuxum hozir 70-80 foiz atrofida chiqyapti. Hozir bunda buni xo'rozlari ko'payib ketsa, go'shini olishini ham biz uchun Ha, go'shti endi xalqimizga bir 20 yildan beri sotaman men. Ha, o'rdak go'shini. O'rdak go'shini. Endi shaharda 2-3 ta joy bor. Sharxonda bir tochkamiz bor, Andijonda yangi ochilib qoldi. Ularga donalab beramiz. Kilolab olaman deganlarga, bitta 2 ta olaman deganlarga bo'lsa, oq o'rdakda oddiy g'aqillar o'rdakda go'shini kilosi 70 ming so'm. Favorit bilan o akdelda go'shini kilosi 75 ming so'm. Chunki bunda go'sht ko'p, suvi ozroq. Unda oddiy g'aqillarda suvi ko'p, go'sht oz bo'lgani hisobiga. Kilolab olishadigan bo'lsa, sentyabr oyida boshlanadi go'sht sezonimiz, fevral oyigacha bo'ladi. Sifat darajasi broilernikidan ancha yuqorida. Go'shti. Buni yegan odam kasal bo'lmaydi. Buni yegan odamning mazasi bo'ladi go'shtida. Bu ko'pincha qishda semirar ekanda bu o'rdaklar. Qishda semirar, qishda go'sht yumshoq bo'ladi. Odamlar ko'pincha qishda shamollashga juda ko'p kasal qishda keladi. Shamollash deydi, gripp, ashlarga foyda ekanda. Buni sho'rvasi, ayniqsa. Sho'rva qilib ichib, buni dimlama qilib yeb. Bu o'rdakning go'shtlari qaysi misol kasalliklarga davo bo'lishi mumkin? O'rdakning go'shtini agar Tangen degan kinoda ko'rgan bo'lsa, Tangen kinosini ko'rgansiz. Tangen degan kinoda hammasini aytib bergan. Men ham aytib beraman. Asosan shamollashga. Odamlar aptekaga borib, palon million dori olmasdan o'rdakni olib go'shtini olib sho'rva qilib ichsa. Uni go'shtini issiqli deyshadi, shamollashga har kasallik. Lekin anaqa emas, davleniyasi borlar ham ichaveradi, davleniyaga ta'sir qilmaydi. G'oz go'shti bilan indik go'shti davleniyaga ta'sir qiladi. Davleniyasi bor odamlarga ham tavsiya qilaveramiz. Go'shtini. Davleniyaga ta'siri yo'q. Ta'siri yo'q. Bemalol ichib, yeb iste'mol qilishaveradi. Buni tuxumlari necha kun ochib chiqadi aka? Masalan, ostidan olib ko'paytiraman desa, 28 kun, 29 kun yozilgan. Bizni inkubatorchilarimiz asha 28-29 kunda chiqarib beryapti. Maksimal 30 kunda hammasi ochib bo'lar ekan. 30 kunda 100% chiqib bo'ladi. Otalangani borki chiqib bo'ladi. Biz ancha xo'radini jinday oshcharoq qo'shib qo'yganmiz. Tuxumimiz bunday qaytganda hammasi otalangan chiqib keladi. Urug'lanishga. Xo'rozlari ko'p ekanda. Hozirda bu favorit, akdel zotli o'rdaklaringiz bir-biri bilan chatishib, unda hali kichkina holat bo'lib qolmaydi sizda. Nabrotiga katta bo'lar ekan. Nabrotiga katta. Jo'jasini ko'rdik. Mana jo'jasini birinchi partiyani chiqarganimizga уже 1 oy bo'ldi. 1 oylik jo'jasini kecha bir akamiz Qashqadaryoga bergan akamiz tortyapti. 1 oylik jo'jasi 1 kilo 250 gramm bo'ldi. 1 kilo 250 kilogramm. 1 oylik jo'jasi. Asha akdel bilan favorit chatishib qolgani. Akdelni o'zi 1 kilo 150 bo'lyapti. Favoritni o'zi 1 kilo bo'lyapti. Ikkovi chatishgan narsa chiqsa, gibrid bo'lib 1 kilo 250. Ikkovidan ham katta bo'lib ketyapti. Yo'q-a. Asha oqdan ham ko'proq, ko'kdan ham jinni ola-bula bo'lib ketgan, lekin ikkovidan ham katta bo'lib ketgan. Bo'yi baland bo'lib, eniga enli bo'lib, yigidini bo'lib ketgan. Men qarang 1 kilo 250 chiqqan. Bunday qaytganda 1 oylik jo'jasi oddiy g'aqqalar o'rdada bitasalik to'g'ri keladi. Buni hozir ko'rdik.
hali oddiy g'aqqildoq o'rdakdan kichik katta ekan bu. Ha. G'oziga sal yetib qolibdi. Buni ko'rganlar g'oz deyishmayaptimi? Ha, g'ozga chachtirganmi dedi. Yo'q, g'ozga chachtirilgan emas. Bu agar kitobiy tomondan olsak, bizni zonada bu narsani qilmaydi. Bizda o chet ellarda urchish mana indudiki big olti, bronza deganlar kelyapti. Tovuqdiki broiler kelyapti. O'rdakdiki ham shuni singari broiler o'rdak bo'lib kelyapti. Shu chet ellarda chachtirgan, bizga sekin-sekin ham kelib olganmiz. Bu go'sht yo'nalishiga bizga O'zbekistonga kirib keldi. Ha, lekin go'sht yo'nalishi deymiz ekan, agar oq o'rdak 4,5 oyda tuxum kiradi. Bu favorit 6 oyda, bu akdel 8 oy ekan. Lekin ashi tuxumga kelib oladigan bo'lsa, tuxumini maza qilasa ekanda. Har kuni tug'adi bu, cherizda tug'adi. Har kuni tug'adi. U har kuni tug'ar ekan. Bu aka apelkin nima uchun solyapti aka bu? Endi o'rdaklarni oyog'idagi quruq bo'lishi kerak. Asosan oyoqdan oyoqdagi quruq bo'lsa, o'rdak chiroyli katta bo'ladi-da. Hali zak ho'l joyda bo'lsa, o'zidan oyog'i suvda turib tepasidan shashlaysiz ham bo'lmaydi-yu. Ashini singari-da. Bu ham shunaqa oyog'ini tayini quruqlab turamiz 2 kunda bir marta. Kelganida soluvdik. Shol to'pon sovordik apelka topolmasda. Endi apelka topib olib kelib solyapmiz. Maza qilib yotishadi-da. Endi pateriya o'g'il bolaga o'zi 10% olamiz pateriyani. Bu degani 1000 tadan 100 ta degani. Bizda bitta ikkitadan tuxumdan majbur chiqarib olganlarimiz bor. Mana bu yerda banlishliklarimiz bo'ladi. Banlishlikka qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa mo'la galan ichidan qolmasdan. Bunaqa 10% pateriya qilmaymiz-ku. 2%, 3% pateriya bo'ladi. Chunki endi donga borolmagani bor, suvga borolmagani bo'ladi. Keyin anaqasi bo'ladi, sal nozirroq chiqib qolgani. 3 kun ichida o'lganicha o'lib oladi. 3 kundan keyin xudo xolasa o'lim bida ham bo'lmaydi. Kecha 10-15 ta yemasa, bugun 5 ta 6 ta o'lyapti. Bo'ldi. Kunma-kun ozayib turib, bu kecha kecha ertaman yetib kelgan. O'zi 1 sotka to'lib, 2 sotka, ertaga ertaman 2 sotkalik bo'ladi. Hozir fermangizda ko'rdik, mana yerda 2 kishi ishlayapti ekan aka. Ham ularni qozonini qaynatyapsiz, o'zingizniki qanday bo'lyapti aka? Allohga shukr, Alloh onamizni qonni 3 oyligimizni rizqimizni beradi-yu. Ashunda rozi bo'lib tushganmiz onamizni qonidan. Endi bozorga chiqaman men. Jo'ja, tovuq, o'rdak, har xil jo'jalar olib sotib turaman, tirikchilik qilib. Bitta labo mashinam bor. Endi ashi jo'jadan topgan foydamni mana shu o'rdakka, yemiga, ishchilarimga, oyligimga, oilamni anaqasiga, xarajatiga yetkazib turaman. O'rdakdan topgan daromadim xudo xolasa but bo'lib keladi. Endi o'tganlisidan mashina bo'luvdi. Bir yil niyatlar endi mashina oldik, uy-joy soldik, hamma yo'q qildik. Endi ashiki katta solyapman yangi. O'rdakka kattaroq qilib, fermani kattaytirib deb. Endi ashunga harakat. Bu bir yilga o'tganligi plan 25 ming, 30 ming bilan yopiluvdi. Bir yilgi plan 50 ming tepasida. 50 ming dollarni tepasida. Ha, ashunga xudo xolasa harakatdamiz. Endi oddiy hisob o'rdagim 300 ta tuxum tug'sa ham 75% chiqqan taqdirda ham 75% chiqqan taqdirda 220 ta, 230 ta, 200 ta chiqsin, ana bor. 200 ta chiqqan jo'jami oddiy bir kunligini ko'k, oq aralashtirib 1 dollardan sotib olsam kuniga 200 dollar pul degani. Kuniga 200 dollardan qoladi. Ha. Asha o'rdakdan qolgani o'ziniki, o'ziga katakka, o'zini rivojlantirish, fermani rivojlantirishga harakat qilsam, o'zimni topganim bilan, masalan, ishchimga oylik beraman, o'zimga tirikchiligimni ishlatib, yetkazib turaman, o'rdakdagi to'planaveradi. U ham qanday bo'ladi? Men sement oldim 10 tonna, shag'al olyapman, ustalar, kecha kuni 12 million ustalarga xizmat haqi berdim. Mana shu o'rdaklarning orqasidan, orqasidan. Jo'jalarning puli faqat o'zlariga katta solinishiga ketyapti. O'zimni topganim tirikchiligimga yetyapti, xudoga shukr. Keyin aka buni xo'roz makisini jo'jaligida qanday ajratsa bo'ladi aka? Endi bir kunligida ajratsa bo'ladi buni. Bir kun inkubatordan yangi chiqqanda ajratsa bo'ladi. Kimdir menga makonini ajratib bering desa, bitta jo'jani ajratib berayotgan xizmat haqqini o'zi plus unga ketadigan olib borib ajratibgani bo'lkira qilib olib boramiz. Ayollar borda.
yana qaytaragi xarajatini o'zi bitta jo'jaga 3000 so'mdan minib oladi. 3000 so'mdan har bir Minadi, donasi. ha, jo'jani ushlab, mana shu apparatida yig'ilib qiladi. O'zi chiqadigan narsasi bo'ladi. Chiqqani xo'roz, chiqmagani makon bo'ladi. Shu 1 kunligida bilinadi. 1 kunligida bilinadi. O'sha 2-kunda ham bilinmaydi. Endi o'zimizni xalq tilida ajratadigan bo'lsak, xil-xilini olsangiz xo'roz chiqaradi. Katta, bo'ladiganini tanlayverasiz, xo'roz chiqaradi. Sal makon ham nozikroq, maydaroq chiqadi. Kichikroq chiqadi. Ha, kichikrog'ini olsangiz makon chiqaradi. Endi parrandachilikda asosiy siri halol bo'lishi kerak. Hali oq narsa deydi. Oddiy tuxum ham oq narsa-da endi. Oddiy tuxumni ham aldab sotib bo'lmaydi. O'rdakni, masalan, oq o'rdak bo'lsa, ko'k o'rdakmi, qora o'rdak. Hech qaysi savdoda qora aralashtirmasdan savdo qilsa, Xudoyim baraka beraveradi deyman-da. Halol pokini aytib, izlanib. Chet ellardan olib kelyapmiz zotlarini. Hayvonni olib kelayotgan akalarimiz bor. Zotdor hayvonlar. Ya'ni bizning parranda sohasi bo'lgani uchun parrandani zotligini olib kelyapmiz. Maqsad rivojlantirish, O'zbekistonni budjetiga, O'zbekistonning xalqiga yordam bo'lsin. Go'sht yeyman desa, og'zi to'lib go'sht yesin degan maqsadda shuna qilganmiz-da. Gap yo'q aka. Keyin aka 7 xazinani birida to'g'rimi bu o'rdaklar? 7 xazinani biri rostdan ham. Shu naqlga muvofiq 7 xazinani birimikan o'zingizdan eshitsak? Endi 6 ta xazinasini men to'g'risi hammasini bilmayman-ku. Ha. Lekin o'rdak mana Allohga shukr o'rdak boqib to'g'risi oyim qishlog'imizga kelib Ibrohim desa, qaysi Ibrohim desa birov tanimaydi, o'rdak baqar desa taniydi. Endi nomerimni yoz desam, Ibrohimjon deb nomerimni yozyapti turib, qaysi Ibrohim desa, o'rdak baqar deb yozib qo'yaverdim. Haligi o'rdak baqar deb qo'ydim desa, yozavering aka, nima xafagarchiligi bor. Mana Odilbek do'stim, nima deb saqlanasiz qilib qo'ygansiz? Nima? Ibrohim akani? Favorit o'rdakdi. Ana. Xafa bo'lmaymiz-da, nimaga? Haligi shu o'rdaklar qasdan pul topdi, o'rdaklar qasdan bo'ljaqa vaqtdek. Bu video kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, xursand bo'lamiz-da. Endi haligi savollari bo'ladi, ko'pchilikda haligi elementarli joylari qolib ketgan bo'lishi mumkin. So'rashsa, manaqa joy, manaqami aka, suvsiz joyda yurami deydi kimdir, yoki kimdir kurki bo'lami deydi. Kurki bo'ladi, unaqa ko'p bo'lmaydi. Masalan, 100 ta o'rdakdan bittasi bo'lishi mumkin, u ham bostirmaymiz biz. Turgizib yuboramiz. Turgizib, kurkisi yozilib ketsa, 15-20 kun yana qayta tuxum kirib ketadi. Suvsiz joy deganimizga, suvsiz joyda bo'lmaydi o'rdak. Hech bo'lmaganda suv bo'lishi kerak. Bu baliqdan keyingi o'rinda turadi o'rdak. Suv jihatdan birinchi o'rinda baliq tursa, ikkinchi o'rinda o'rdak turadi. Gap yo'q aka, rahmat. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yasiz degan umiddaman. Fikringlarni izohda yozib qoldiringlar. Xayr, salomat bo'ling.